o'zbekistonda hukumat taqiqiga qaramay paxta terimida majburiy mehnatga jalb qilish ishlari davom etmoqda mavzu tafsilotlari bilan men elmurod tanishtiraman toshkentdagi inson huquqlari himoyachilari alyansining ozodlik radiosiga ma'lum qilishicha xalqaro mehnat tashkiloti o'n yettinchi o'n sakkizinchi sentyabr kunlari toshkentda paxta terimida majburiy mehnat qo'llanilishi yuzasidan monitoring o'tkazish masalasida navbatdagi trening o'tkazdi unda xalqaro ekspertlar bilan bir qatorda o'zbekistondagi fuqarolik jamiyati faollari va kasba uyushmalari vakillari ishtirok etgan hukumatni mazkur treningda vazirliklar va savdo sanoat palatasi vakillari tamsil etgan inson huquqlari himoyachilari alyansining bildirishicha treningda barcha ishtirokchilar o'zbekistonda paxta terimida majburiy mehnatdan foydalanishga xalqaro mehnat tashkiloti yevropa ittifoqi aqsh shvetsariya jahon banki fuqarolik jamiyati faollarining uzoq yillardan beri davom etayotgan chaqirig'i ortidan prezident shavkat mirziyoyevning siyosiy irodasi tufayli chek qo'yila boshlangani e'tirof etilgan ayni paytda mehnat munosabatlari va bandlik vazirligi so'nggi bir hafta ichida majburiy mehnatga jalb qilish holati bo'yicha fuqarolardan bir yuz o'ndan ortiq shikoyat kelgani haqida bildirmoqda munosabatlari va bandlik vazirligining rasmiy bildiruvida ta'kidlanishicha ayrim hududlarda rahbarlar o'z xodimlaridan paxta terimiga o'z ixtiyori bilan borishi to'g'risida tilxatlarni yozdirib olayotgani aniqlangan masalan bunday holat namangan shahar obodonlashtirish boshqarmasining davlat obod bo'limida aniqlangan bo'lim boshlig'i ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning ellik birinchi moddasiga asosan eng kam oylik ish haqining bir barobari ya'ni bir yuz sakson to'rt ming uch yuz so'm miqdorida jarima to'lashga tortilgan toshkent viloyati qibray tumanida ellik uchta xususiy shirkatlardan paxta terimchilarini topib berishni talab qilingani ham isbotlangan jizzax viloyatining paxtakor tumanida davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i yakka tartibdagi tadbirkorlarni paxta terishga majburlagani aniqlandi majburiy mehnatga jalb etish bo'yicha eng ko'p murojaatlar toshkent viloyatidan kelib tushgan bu viloyatdan yigirma ikki shikoyat qabul qilingan farg'onaliklar o'n to'qqiz qoraqalpog'istonliklar andijonliklar va samarqandliklar o'n oltitadan shikoyat yozishgan beshinchi sentyabr kuni paxta yig'im terimiga bag'ishlangan hukumat selektorida bosh vazir abdulla aripov bu yilgi paxta yig'im terimiga o'n sakkiz yoshga to'lmaganlar maktab va boshqa ta'lim muassasalari o'quvchilari hamda tibbiyot xodimlarini jalb etish qat'iyan taqiqlanganini ta'kidlagandi ayni paytda mahalliy matbuot bu yilgi paxta terimiga ikki million terimchi jalb qilinishi va shu maqsadda mamlakat bo'yicha jami yigirma olti mingdan ortiq ko'ngilli otryad tashkil etilishini bildirgan bu ko'ngilli otryadlarning kimlardan tashkil topishi haqida hozircha rasmiy xabar berilmadi